Opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, uyimdagilar. Erga tekkan ekan, bizani eslamaysiz ham, o'zimiz keldik sizni ko'rgan uyingizga. Shahboz aka, bu bizani kelinimizmi? Yo'q e. Voy, mana ismlari ham yozilgan-ku. Bizaniki o'g'il, buni bizaniki bu. Oyi, bizani uydagi lyustrami bu? Qizim, biz uyda fonar yoqib o'tiribmiz. O'xshasa kerak, ona. Bizani uydagi massaj qilayotgancha. Yo'q e. Mana. Bizaniki orqasi yo'q. Ey, ey. Oyi, bizani uydagi lagan bu. Qizim, biz osh qilsak qozonda yeyapmiz. Kelib qolganda, ona. Shahboz aka, ketmoningizni topdim. Man san protestchingni topdim. Meniki bu. Kene, bu qand qo'yadigan idishimizmi? Ha, xuddi o'zi bizniki, mana ikkita guli ham bor. Onam bergan buni, onamdan yodgorlik bu. Qizim, o'zi buni qidirib yurgandim. Ona. Dada, opamni oshxonasidan mashinangiz farasini topdim. Men ham zapas bolamni topdim, ey. Buvi, ketkalarim shu yerda ekan. Go'zal, bu siz tapchikangizmi? 46 razmermi? Maniki izlab yurgandim. Yalanga yo'q. Dada, rulingizni ham topdim. Opani asoslaringizni olib keldim. O'tkor, mening asosim-ku bu. Adasi, sizni sho'rtigingiz. Ukamga kichkina erim kiyadi. Bizani asli yetilib. Bizani narsa soqaq bilan opa. Anorligi. Ha? Sumkamni bir chetiga qo'shilib ketdi-da, e. Sumkasi ham katta ekan, a? Endi uyga bora qolinglar, yana kelarsizlar. Ana bu velko medoroshka. Qani 9da bo'shashmayman. Ey, sekinroq, bu uxlamayaptilar. Iya, o'zi Akramlarnikida qilishimiz kerak edi sumalakni. Bo'pti, boshqa o'yin o'ynaymiz. Sardor, nima tilak tilading? Shu sen tilagan narsani. Bor yo'qol, uyatsiz ekansan. A? Bolalar qo'llashmachoq o'ynaylik. Bolalar qizlarni quvlaydi. Tez yugurmayapmanmi? Nima hech kim tutmayapti? Bakalashkani aylantiramiz. Kimga to'g'ri kelsa, o'sha bola ro'parasidagi qizni o'padi. O'ynaylik, qiziq-ku. Samsung Yeremisini ko'rdinglarmi? Voy, rostdan Holland ham kelar ekan bu to'yga. Ey bolalar, telefon o'ynavermasdan o'tin yorib beringlar. Qara, o'ngdan olish kerak. Chaproqdan Yo, o'ngroq yaxshi. Yo'q, bo'lmaydi. Uf, o'z boltani menga berib qo'ydinglar. Ey, bunaqa ol boltani bir urib jor. Sochni tortish qanaqa bo'lishini ko'rsatamiz. Ketdik. Uf, endi yuzimga allergiya toshib ketadi-yu. Qaysi biring yo'q? Men chapladim, nima edi? A? Surtsa ikkala tomoniga ham surtish kerak-da. Mana, chiroyli chiqadi. Ey bolalar, sumalakka tashlab kelinglar. Uf, umuman tosh yo'q-u. E, umuman tosh yo'q, asfalt bo'lgan mahalla. Open budgetda yetdik. Menga qaranglar, bugun hech kim uxlamaydi. Galma-galdan sumalakka ovlab chiqamiz. Qo'llaring nafsi. E, bo'ldi, qizlar bu xonada, bola narigi xonada yotadi. Guli? Ergash ko'rmadinglarmi? Bilmadim, Xonzodani ham topolmayapmiz.